Tanaffusdan so'ng Zaru boladan yengillikni bombasi. O'zbekistonda hali bunaqasi bo'lmagan. Kerak bo'lsa, СНГ da ham bo'lmagan. Shu video 300 ming layk yig'sa, orqamda nima borligini e'lon qilaman. Ungacha biza mustahkam qilib boylab qo'yganmiz. To'g'rimi, bolalar? E, конечно, do'stligimizda mustahkam bo'ldi. Tovuqlarim! Tovuqlarim! E, Jahongir! Ye, sariq surib, badri yurib. Yaxshimisiz? Internetda mana videongizni ko'rdim. Tovuqlarni qidirayotgan ekansiz. Mana jiyanni talanti shunaqa vijillab yotadi. U nihoyatda kuchli-da. Ayo, men oq tovuqlar qidiryotgandim, bu sariq-u. Ya, to'g'ri kelmaydi. To'g'ri keltiramiz. Ya mana issig'im yomon pishiraveryapti lekin ha. Ye? Ya mana tovuq bilan gaplashyaptimi mana mengiru? Jiyaningizni olib keting, men bizani proyektga bu rang to'g'ri kelmaydi. Yo'q. Bitta ko'ring siz jiyanni. Talanti turishini qarang, bitta ko'ring. Hech bundan issiq o'tgan juda bidan dada uxlab qolgan. Tovuqlar bilan kulishib o'tiribdi. Bir kez chalab olib chiqib ichiraverayinmi? E, Jahon, tovuqli proyektingga mana shuni gilamligiga ol. Qanaqa bo'larkan? E, go'sht senga, suyagi bizga. Как раз ertaga boshlab yuboraman. Kelishdik. Tovuqlarni hammasini yig'ib bo'ldim. Endi Saru bola pizzadan yangi mahsulot. Tovuq oyog'i va qanotchalari. Bu tovuqni yemabsizlar, bu dunyoga kelmabsizlar. Ye, sariq bola yangi mahsulotmi? Qani, qani, qani. Bunisi кисло-сладкий, achchiq bilan aralash, bu juda zo'r ketadi. Mana bunisi shirin, bunisi ham yomon emas. Voy, ta'mi dahshat. Yo'q, e? Bunaqa ta'mni Yevropada yeyotdim. Mana Yamalda bitiruvgachasi. Vashi dahshat. O'xshabdimi? O'ta o'tadi. Ya, rahmat. Buni zo'r zo'r proyektlar qilasan-da, bunisini ham zo'r qilsan. Nima Rahmat. beradi inson, ey? Rahmat. Biz jiyan qani? To'g'ri admi qilaman, kallangga qo'yag'i jiyanim qani? Hozir yeyordingiz-ku. Nima? A, o'zingiz aytdingiz-ku, go'sht saka suvaki man yedim. Men senga mobil o'giriblikni o'rgatdim. Ya onangning bir bor. Jinnimi bu? Tovuq bilan o'pishyaptimi? Ya astag'firulloh. A bu bola uylangandi shekilli. Jahon aka, Jahon aka, ani yengillik boru tovuq oyoqchalar bilan qanotchalar dahshat ketyapti. Shunaqa shirinligidan yetkazolmayapmiz. Yana bitta xo'roz kerak. Ani ota tovuq bor dedingiz. Qani? To'xta, aka. To'xta, kelayotgan kutyapti. Jon uka, tovuq fermagacha tashlab qo'y. Ayt, kam pulingni beraman. Saru bola pizzadan yangilik. Qanotchalar seni kutyapti. Doggy style.